Tadbirkorlik subyektini ochib, kechada mana doholisi ish boshladik. Alloh nasib qilsa, mana shu mahalladagi bekorchi ishsizlarni ishga qabul qilish maqsadida. Tadbirkorlarni rivojlantirish, el-yurtga xizmat qilish. Mana zam hokimlar ham kelishdi, bizlar rayondagilar kelishdi, nima yordam kerak edi, ming rahmat. Doholisi mana endi ish boshladik. Yana ketiga Yana bir narsalarni ishlab chiqarish xudo xolisi niyatimiz. Shu tugilarni sizlarni ishli qilish.